Ina, ko'rganlaringizda obunachilar, xolos azizlar, Oqin 46 dan 52 gacha usti pasti. Har xil расцветка lari bor. Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Bugun 8-iyun, o'zlarimizda Urganch Karvon shopping угловой ida bugun Ma'rufamiz zo'r yangilik qilib beradi yurtdoshlarimizga. Ko'pchilik obunachilarimiz so'rab turadi, Alloh shukr, qachon chiqadi Ma'rufong deb. Obunachilar, bugun 1-iyun, bozor 50 bo'lgan sababli har 1-iyun chiqadi o'zi shu точка da bo'ladi obunachilar. Videomizga bir laykni bosib, obuna bo'lib, yaqinlarga bu videoni yuborib turing. Nechta yangiliklar bor, ko'ramiz obunachilar. Ham video davomida ko'rgan narxlaringizni, shu tovarlaringizni narxini kommentda yozib qoldiring. Esa biza bir yandan boshimiz. Ma'ruf aka, assalomu alaykum. Bormisiz? Hormang. Qancha so'm bo'ldi boni полотенца lar? 25 mingdan. Arzon aka, 25 ta. Ina, ko'rganlaringizda obunachilar, xolos azizlar, Oqindan ham bor buni. Oqindan. Bundan ham arzonlari yo'qmi deb so'rashingiz mumkin obunachilar. Yaxshi bir. Endilikda obunachilar, undan ham arzonlari bor. Imunda nechasi? 10 tasi qizini ot bersin, bo'lsin bo'lsin, halqa bo'lsin. 10 tasi. Faqat laykni bosin, tamom. Ajoyib. Обзор qilasizmi? Ovada, yo'q, hozir mana uni qilavering. Bu kichkina necha so'm bo'ldi, Ma'ruf aka? Assalomu Assalomu alaykum, bormisiz? Omon sog'lik, ko'rinishingiz yaxshi bo'lib, chiroyli bo'lib ketibsiz. Qarang, qalaysiz? Ochilib. Omon sog'lik, hova. Yo'q, bor. Hova, yoz keldi, yoz. Ajoyib. Mana qarang. 25 mingdan olaversin. Bo'yi bo'yingizdan baland. Ina, obunachilar. Mana qarang. Doyi sizga 12 tami hozir? Keyin bular ne? Bular 10 mingdan donasi. Ha, bular 10 ming. 10 mingdan mana nima bo'lsa bo'ladi. Bular 10 tasi 10 ming. Bular 5 tasi 10 ming. 5 donasi? 5 donasi 10 ming bularni. Bularni 10 donasi 10 mingdan. Ina, 10 donasi. Bilasizlar, 5 10 mingda sotilib yurgan Ova. narsa endi 10 donasi. Bu 3 edi, 5 10 ming. Пачка da 5 ta 10 ming. O'ynatmang. Ha, dangal yuring. Mun qarang, mana ularni har xil цвет lari bor. Bo'ldi, soldim doy. Aha. Шортик i bilan mana. Voy voy deganlari mana. 40 mingdan. Mut. Ajoyib. Har xil расцветка si bor bugun. Ajoyib. Ina, obunachilar. Olib keling, solib beray doy. Ma'ruf aka, qachongacha o'tiramiz endi bu yerda? Soat 5 gacha o'tiramiz. 5 gacha. Konsert. Ko'ynak ishtonlar 40 mingdan, xalatlar 35 mingdan mana. Har xil расцветка lar bor. 35 mingdan beraman bu xalatlar. Mana. Ina narx. Har xil расцветка si bor. Bering, soldim doy. Buni pesam bormi yo faqat Yo'q, shumi? Faqat u o'zi xalat. Mana ularni pasti bor. Ko'rsatamiz shuni. Ha. Ko'rsatib bering endi. Behush ko'rsatib tur. Ko'rsat, обзор qilsin. Ina, necha so'm bo'ldi bular og'a? 40 mingdan har xil расцветка lari bor. Pasi, размер necha bo'ladi? Размер 46 dan 52 gacha har xil расцветка lari bor. Mana. Ina, obunachilar. 46 dan 52 gacha usti pasti. Har xil расцветка lari bor. Mana ularda ham mana har xil расцветка lari bor. Mana qarang. Necha so'm bular? Bu ham 46 dan 52 gacha. Eng kichkina размер i mana shu 46. Pasti bilan 40 ming bu ham. Mana u xalatlarni qarang. Voy voy, yig'lama muhabbat degan. Faqat layk bosib qo'yadi bo'lgani. Uyga omma Andijonga ketaman, tez kelib olishsin. Yana bir hafta ishlab beraman xalq uchun. Keyin bo'ldi, Germaniyaga dam olgani ketyapman. Germaniya. Ova. Mana 20 mingdan mana shu xalatlar. Mana. Mana lamkalarni qarang, voy voy, har xil расцветка 20 ming. Yo'q, har xil размер lari bor. Mana bu futbolkalarni qarang. 15 mingdan mana. Bular 15 ming. Mana. Har xil размер lari bor. 66 gacha размер lari bor, 54 ni. Bu шорты lari qarang mana, voy voy. Mana. Ikkalamiz uchunmi? Ova, dab keladi. O'zingizdan bitta kiyib olib 10 mingdan beramiz. 10 ming so'm. Mana qarang. Mana kissasini, ova, kissasini bu. Tirkovlarimiz 25 mingdan, har xillari bor mana. Har xil tirkovlarimiz bor 25 mingdan. 64 gacha размер i bor 58 dan. Ajoyib. Шорты larni qarang, 20 mingdan o'g'irlagan o'g'ri bermaydi. 66 gacha размер i bor mana. Ajoyib. Shu yerda 5 ming so'm nima topsa. Yaxshi kavlar ko'p bo'lsa tilla ham chiqishi mumkin. Futbolkalar 15 mingdan. Xalqim sog' bo'lsin. Futbolkalar 15 ming. Ova. 15 mingdan. Rembo. Sizimiz 15 mingdan. Xalq sog' bo'lsin. Faqat laykni bossin. Ina, futbolkalar universal hozir Ova. jensimiz oltindan bo'ladi. Ova. Esa obunachilar desasiz. Faqat layk bossin, tamom. Bo'lsin, bo'lsin, xalqa bo'lsin. Gap yo'q. Bo'ldi, meni qonim to'ydi. Grechka.